Meni kambag'al deyaptimi? Ye, kambag'al, nima gap? Yaxshimisan? Assalomu alaykum, xo'jayin. Chaqirgan ekansiz. Keldim, xo'jayin. Короче, kambag'al, men yangi akkaunt oldim. Sani tushingga ham kirmaydigan kiyimlar bor. O'zi nimalaringiz bor akkauntingizda? Bitta ko'rsam, maylimi? Mana mana bu birinchisi. Mana mana bu ikkinchisi. Mana mana bu вообще-то uchinchisi. Mana sen aytgin menga, bu hayotga kelib nimaga erishding o'zi? Men ham maqtansam maylimi, xo'jayin? Maqtanadigan narsang yo'q-ku, nimani maqtanmoqchisan, kambag'al? Bo'lmasam, buni ko'rib qo'y, iflos boy. Yur. Endi quyet qilsam maylimi, xo'jayin? A, xo'p, mayli, bunga ham ko'ndim. Bir dona bepi bor akkaunt ekan. Yana nimalaring bor o'zi maqtanishga arzigu? Mana uni ko'ryapsanmi, iflos boy? Uzr, kambag'al, ozgina xuy qilib qo'ydim. Ha do'stlar, agar sizlarda ham mana shunaqangi iflos boy o'rtog'inglar bo'ladigan bo'lsa, Xo'ja Rent arenda kanaliga murojaat qilib, mana shunaqa oldibi akkauntlarni bemalol olib, maza qilib o'ynashinglar mumkin. Kanalimiz ссылка si bioda turibdi, esicha o'taverasizlar. Avogadro yoki Yusufxondan keldik desanglar, qo'shimcha 1 soatdan 6 soatgacha bonus vaqtlar qo'shib berishadi.